Bugungi dasturimizda Amerika Meksika chegarasida boshpana so'rayotganlar. O'zbekistonlik yurist vaziyatni va shartlarni tushuntiradi. AQShga kelishning qanday yo'llari bor? Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Nabahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Bugungi ko'rsatuvimizni AQSh-Meksika chegarasidagi vaziyatga aniqrog'i u yerdan turib bu mamlakatdan boshpana so'rayotgan insonlar taqdiriga bag'ishlaymiz. Xo'sh, ular bu mamlakatga nima uchun intilmoqda? Kira olyaptimi? Kirganlarning keyingi taqdiri, hayoti qanday? Va umuman Qo'shma Shtatlarda hozirda hujjatsiz immigrantlarga nisbatan munosabat, siyosat qanday? Bu masalalarni muhokama qilish uchun ko'rsatuvimizga Mirakmal Niyozmatovni taklif qildik. Mirakmal anchadan beri mana shu sohada ishlaydi, immigratsion advokat va Langar yuridik firmasi yuritasiz, to'g'rimi? Vaqt topganingiz uchun rahmat, Mirakmal. Sizga rahmat taklif uchun. Xursandmiz Amerika ovoz bilan suhbatlashishga ko'nganingiz uchun. Biz hamisha aytib kelamiz, umuman immigratsiya haqida gap ketganida bu mamlakatda qariyb 12 million hujjatsiz muhojir bor deb. Shunday. Ularga nisbatan o'zi hozirgi siyosat qanday? Agar qisqacha ta'riflab beradigan bo'lsangiz, ular juda ham ko'p, lekin toqat qilinadi ular hamo shu yerda. Soni kamaymayapti. Masalan, shuncha deportatsiyaga qaramasdan har yili agar adashmasam, 500,000 odam haydaladi Qo'shma Shtatlardan, to'g'rimi? Lekin baribir ularning soni kamaymayapti. Kamaymaydi. Chunki kirib kelyapti. Tinmasdan. Chunki Amerika hali ham o'sha iqtisodiy imkoniyatlar mamlakati sifatida qolyapti. Kirish nisbatan oson. Insonparvar qonunlar o'ziga xos ravishda kirib kelish uchun foydalanayotganlar bor. O'shaning hisobiga son ortmoqda. Hujjatsiz immigrantlar bor, lekin ularni hammasini deportatsiya qilib yuborish ham imkonsiz ekanligini ma'muriyat juda ham yaxshi tushunadi. Respublikachilar va demokratlar ham shunday. Va ularning eng ko'pi albatta janubiy shtatlarda joylashgan, Arizona, Texas, Florida shtatlarida. Shuning uchun ham u yerdagi o'sha respublikachilar hamisha hujjatsiz immigrantlar haqida ko'p gapiradi. Asosiy prezidentlik o'sha nima desa bo'ladi, rejes ham shundan iborat bo'ladi. Respublikachilar haydaylik deydi, ularning soni kamaysin, nazorat kuchaysin deydi. Demokratlar yo'q, baribir immigratsion tizimni isloq qilish kerak, chunki bizga baribir ishchi kuch kerak va hozir mamlakatda yurgan mana shu millionlab noqonuniy immigrantlar ham iqtisodiy ko'mak ko'rsatadi, muhim bir faktor deyiladi. Lekin mana kirib kelyapti deyapsiz, ya'ni ular chegarani buzib kirib kelyapti har kuni, to'g'rimi? Chegarani buzib deyish desa ham bo'ladi, lekin o'sha aytganimdek o'ziga xos insonparvar qonunlar bor Amerikada. Ya'ni kirib bo'lganda kelgandan keyin to'ppa-to'g'ri kelgandan keyin ba'zi bir sabablarga ko'ra agar o'z vataniga, fuqarolik vataniga qaytib borish imkoniyatsiz ekanligini aytasi. Bu irqiy kelib chiqishi, millati, diniy, siyosiy qarashlari, turli xil guruhlarga a'zoligi tufayli o'z mamlakatiga qaytib bora olmasligini aytgandan keyin bu kishiga sud tizimida o'zini himoya qilish imkoniyati beriladi. Ya'ni sizga darhol boshpana berilmaydi, ishingizni ko'rib chiqish uchun muayyan vaqt beriladi. To'ppa-to'g'ri, birinchi o'sha o'ziga xos suhbat bor, bu suhbatdan elanganlar, ya'ni haqiqatdan ham ularda claim, ya'ni qandaydir sabab bor ekanligi aniqlangandan keyin ularning ishi sudga oshiriladi, sud tomonidan ko'rib chiqiladi. Mana shu jarayon paytida ular qayerda bo'ladi? Ular aksariyati ularni ushlab turish detention center deyiladi. Ularni ushlab turish markazlari bor. Qamoqxonaga o'xshaydi. Qamoq deyish to'g'ri bo'lmaydi-yu, lekin shartlari shunday. Albatta, va ular u yerda albatta o'ziga xos qiyinchiliklari bor. Buni bu haqida inson huquqlari tashkilotlari hamisha bong'irib hisobotlar berib keladi. U yerga joylashtiriladi. Aksariyat ayollar va farzandi bilan kelganlar chiqarib yuboriladi. Agar Amerikada ular uchun kafil bo'ladigan kishi bor bo'lsa, xususan fuqaro yoki green card egasi bo'lgan, aksariyat holatlarda ularga nisbatan bond yoki o'sha o'ziga xos zakvat to'lovi belgilanadi, tovon puli belgilanadi. Shu pulni to'lagandan keyin mana bu endi o'sha tovon sifatida
sudga kelish va immigratsiya xizmati bilan hamkorlik qilishni ta'minlovchi o'ziga xos tovon puli hisoblanadi. Va bu vaqt mobaynida yana mana shu kelganlar, endi kelgindilar deb qo'pol qilib aytishadi. Bu yerda aliens deb, to'g'rimi? Ular ishlashni boshlashadi. Albatta bu qora ishlar bo'ladi, noqonuniy ishlar bo'ladi, lekin tirikchilik qilish uchun baribir ular yo'lini topadi. Va mana men o'zim yaqinda afrikalik bir odam bilan gaplashdim. Shu uylarni tuzatadigan odam noqonuniy ishlashini tan oldi va aytdiki, shu qarindoshlari Michigan shtatidan kelib meni olib ketgan. Meksika chegarasiga kelganimda shunday kafalik qilib va hozir mana 1 yildan beri yuribman. Bekinib yurishga majburman, chunki qo'lga tushadigan bo'lsam deportatsiya qilinaman, chunki sud ishlarim ham qolib ketdi. Ya'ni u odam boshpana uchun asosi borligini isbotlay olmagan. Ya'ni u qochib yuribdi. Ya'ni bu hayotni hech kimga tilamaysiz, to'g'rimi? Bu og'ir vaziyat. Albatta. Lekin shunga qaramasdan mana biz bilamiz Markaziy Osiyodan, xususan O'zbekistondan minglab odamlar kelyapti. Biz bu haqda ma'lumot berib kelamiz va mana biz chegaradan Amerika ovozi doimiy u yerda muxbirlarga ega, nafaqat Lotin Amerikasidan kelyotgan, hatto Xitoydan, hatto Rossiyadan va boshqa mamlakatlardan kelyotganlar orasida Markaziy Osiyoliklar ham bor. Endi ular har doim ham bilasiz, kameraga gapirishni xohlamaydi, ism-sharif ko'rsatilishini xohlamaydi, lekin mana bizga yozishadi ijtimoiy tarmoqlarda, men kelib oldim, hammasi joyida deb. Lekin hammasi joyida emas, to'g'rimi? Real vaziyat bu yerda qanday? Kirib keldingiz, vaqtincha bo'lsa-da, keyin nima bo'ladi? Kirib kelgandan keyin ma'lum vaqt o'tgandan keyin AD clock deylar. Ya'ni o'sha ishlashga ruxsatnomani olish jarayoni ma'lum vaqt o'tgandan keyin, xususan etilik 150 kun, 180 kun deyiladi. O'tgandan keyin mana shu vaqt ichida agar ishlar hali ko'rib chiqilmagan bo'lsa sud tomonidan ularga ishlash huquqi beriladi. O'shanga o'sha mehnat qilish ruxsatnomasini olish uchun hujjat topshirishlari mumkin. Uni olgandan keyin endi bo'ldi, hammasi hal bo'ladi deb o'ylaydiganlar bor. Afsuski unda emas. Hali sud oldinda individual hearing deyiladi. Unda o'sha haqiqiy prokuror hukumat tomonidan kelib, immigratsiya xizmatidan bu kishini deportatsiya qilishimiz kerak. Siyosiy boshpana uchun qilingan o'sha arizasi asossiz. O'sha etilgan 5 ta yoki 6 ta sabablardan birontasi to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ham janob sudya buni deportatsiya qilishimiz kerak degan vaj bilan chiqadi. Kelgan o'sha hujjatsiz immigrant yoki hozir kelayotgan chegaradan kelib kirib kelayotgan migrant advokati esa uni qarshisini aytadi. Misol uchun o'z vataniga quyidagi sabablarga ko'ra qaytib bora olmaydi. Janob sudya o'shanga siyosiy boshpana berishingizni iltimos qilaman. Mana shu jarayon hal bo'lmaguncha, sud tomonidan bu kishiga siyosiy boshpana beramiz degan qaror chiqmaguncha, bu kishi xotirjon bo'la olmaydi va bu 3 yil, 5 yil, 6 yil, 7 yil kutayotganlar bor buni. Mirakmal, bu jarayon qimmatga tushadi, to'g'rimi? Arizachi uchun. Taxminan qancha? Bir necha ming dollar haqida gap ketyapti, to'g'rimi? 6 mingdan 12 minggacha, 15 minggacha jarayon qanday tartibda davom etishiga bog'liq. Bir martada hal bo'ladimi yo'qmi, uni operatsiyaga topshirasizmi yo'qmi, bunga bog'liq. Aldanayotganlar juda ham ko'p. Hamma advokat ham bu ishlarni ola olmaydi, xususan agar siyosiy boshpanaga murojaat qilish uchun asoslarni ko'rsatib bera olmasa klient. Yoz beradiganlar ham bor. Bilamiz, yaqinda Nyu-Yorkda shunday ishlar bilan shug'ullangan kishi ushlanib, ayblar isbotlandi. Ayblarni qabul qilinadi, isbotlab berildi, to'ppa-to'g'ri. Shuning uchun ham advokatlar xavotir oladi hamisha bunaqa ishlardan. Natijada ish advokat bo'lmaganlarga qolardi, chunki ularga risk kamroq va ular uchun belgilangan javobgarlik ham advokatlarga nisbatan pastroq. Shuning uchun ham bu ishlarni olish qiyin bo'lgani uchun aldanish ehtimoli ortib boraveradi. Siz shuning uchun ham olmaysizmi bunday keyslarni? U agar sabab bo'lsa, o'tirib gaplashishimiz mumkin, lekin hozir O'zbekistondan kelayotganlar siyosiy qarashlari, diniy qarashlari uchun, irqiy kelib chiqishi uchun, milliy mansubligi, yoki turli xil guruhlarga a'zoligi uchun taqiqqa tushayotgan va bu davomli sistematik ravishda amalga oshirilayotganligini ko'rsata olish oson kechmaydi. Shuning uchun ham, ya'ni aksariyat holatlarda buni ko'rsatish juda qiyin bo'ladi yoki imkonsiz. Ya'ni 10 yilga oldingi O'zbekistonga qaraganda hozir Amerika hukumatı vaziyat yaxshiroq deb hisoblaydi va ishontirish juda ham qiyin. Kimlar olyapti hozir siyosiy boshpanani? Masalan, oldingidek men muxolifatda edim yoki men nasroniylikka kirganim uchun menga O'zbekistonda kun yo'q yoki deylik, homoseksual bo'lganim uchun kun yo'q deydiganlar hamon bor. Albatta, endi mana LGBT albatta, u chunki O'zbekistonda qonunan taqiqlangan. Jamiyatda ham nima desa bo'ladi, ularga nisbatan davlat tomonidan himoya ta'minlanmaganligi uchun nisbatan osonroq guruh deb aytishim mumkin. Siyosiy qarashlari uchun, diniy qarashlari uchun bu kategoriyaga kiradiganlar juda ham kam. Jehovah's Witness deymiz, o'ziga xos oqimi bu a'zolar orasida bor, olayotganlar deb o'ylayman.
Endi o'sha O'zbekistondan kelayotganlar klassik, ya'ni advokatdan uni ustiga maslahat olayotganlar, aytaylik, tojik millatiga mansub bo'lganim uchun men ta'zib uchrayapman. Rus bo'lganim uchun rus tilida gaplashishga berishmayapti degan vajlar bilan chiqayotganlar bor, ammo bu vajning o'zi yetarli emas. Sudda bu narsa aniq hisobotlar bilan, aniq bu kishiga nisbatan bo'lgan ta'ziqlar bilan ko'rsatib berilish kerak bo'ladi. Ya'ni masalan, biz hozir eshitamiz 30-40 ming dollar to'lab kimlargadir, umuman ishonchsiz tomonlarga. Bu kelish uchun, chegaraga kelish uchun. Yaponiya orqali, Osiyo orqali kelayotganlar, masalan, bizdan so'rashganida biz endi albatta immigratsiya maslahatlar berishdan tiyinamiz, lekin baribir men o'zim odamlarga aytaman, arzimaydi shuncha pul sarflashga, ayniqsa agar oilangiz bilan kelayotgan bo'lsangiz deb, chunki oilasi bilan kelayotganlar ge tahdid juda kuchli. Masalan, Meksikaning o'zida biz bilamiz, qizlarini olib qo'yishgan jinoiy guruhlar, xotinini olib qo'yib o'zini haydab yuborgan, farzandlari yo'lda halok bo'lgan oilalar bor-da. Ular albatta o'zining dardini, o'z qissasini aytib bermaydi. Endi beradiganlarni biz hozirgacha uchratganimiz yo'q, lekin sizga ham har holda ko'p chiqishsa kerak. Albatta, albatta. Nima deysiz odatda? Ya'ni iloji boricha albatta o'sha bunday holatlarda o'sha kitoblarda o'qilgan Gold Rushni eslayman. Right? Zolta lixaratga deylarmidi? Tilla topaman deb. Tilla kasallik o'sha tilla topaman maqsadida. To'g'ri, Jack London kitoblarida o'qiganmiz, to'g'rimi? Alaskada Klondike yoki Kaliforniyaga ko'p kelingan. O'sha vaqtda haqiqatan ham biroz yerni kavlab oltin topish imkoniyati bo'lgan deb aytiladi va eng ko'p xitoyliklar kelgan deyiladi. Ammo kelgandan keyin qisqa vaqt ichida bu gap puch ekanligi oltin topish unchalik oson emasligini hamma tushungan va keyin o'sha oddiy ishlarga kirib ketgan hamma, hech kim bittada boy bo'lib qolmagan. Hozir Amerikaga o'sha nima desa bo'ladi, bittada tez orada boy bo'lib qolaman deb kelayotganlar ham, menimcha aksariyati aynan shu taqdir kutyapti. 40 mingga olingan qarzlarni to'lash oson bo'lmaydi. Yillab to'laysiz balki. Bu hammasi yaxshi o'tganda, haqiqatan ham siyosiy boshpana berilgan. Endi mana ularning orasida o'tgan yili ba'zi sohalarda pul topish yaxshiroq bo'ldi. Masalan, uchun tracking deymiz, og'ir yuk mashinasini haydash. Taxminan homchot qo'yotganlar bor. Kelib 40 ming, 30 ming xarajat qilib, 1 yil ichida mashina haydab qo'yolaman deb, afsuski unday emas. Va hozir u soha krizisda o'zi aslida. Shunday, hozir ancha qiyinga tushib qoldi. O'shanga aldanmang. Alohida qisqa vaqt ichida gurkirayotgan yoki yaxshi daromad topish mumkin bo'lgan sohaga ishonib, bu yo'l bilan kelish noto'g'ri bo'ladi. Bu yo'l bilan haqiqatan ham qonun nima maqsadlarda tuzilgan bo'lsa, shu maqsadlarda qo'llanishga, chunki haqiqatan ham o'ta gumanitar, insonparvar qonun, ammo afsuski hozir juda ham ko'p jihatdan suiiste'molga uchramoqda. Endi Amerikaga kelaman deganlar, masalan, bemalol kirib kelishni xohlaydi, qonunan kelib bu yerda ishlashni xohlaydi, o'ziga bir farovon hayot qurishni xohlaydi va bunga hamma haqli, to'g'rimi? Albatta. Har bir insonning bunga haqqi bor va tizim buni tushunadi, aytganingizdek, insonparvar qonunlar bor. Masalan, hozir kimlar deylik ishga kela oladi? Endi o'qishga qanday shartlar asosida kelishini bilamiz, chunki o'qishga kirishingiz kerak. Bu masalan, odatda bakalavrlik yoki magistratura yoki doktoranturaga kirsangizgina konsulligingizga viza beryapti. Vaqtinchalik masalan, til kurslariga kelish hozir juda ham qiyin, oldinlari bo'lsa ham va vizalar qisqa muddatga beriladi. Lekin mana sizdan O'zbekistondan ham so'rashsa kerak, men yetuk mutaxassisman, oliy ma'lumotliman, hatto Amerikadan ham diplomim bor, kelib ishlamoqchiman desa, ularga qanday maslahat berasiz? Meksika orqali emas, umuman kelish. Aslida ular uchun ham yo'llar bor. O'sha talant vizasi deyiladi yoki favqulodda kam uchraydigan ekstraordinar talantga ega bo'lgan kishilar uchun mo'ljallangan vizalar bor. Bu ishbilarmon bo'lishi mumkin, sportchi bo'lishi mumkin yoki ilm sohasida yurgan kishi bo'lishi mumkin. Muhokasa bu kishining yutuqlari haqiqatan ham Amerika manfaatlari uchun foydali ekanligi. Amerika manfaatlari iqtisodiyoti bo'lsin, sport sohasi bo'lsin, ko'rsatilgan taqdirda viza beriladi. Bunda yo'llar bor. Mana hozir oxirgi vaqtlarda O'zbekistonda biznes yuritib juda ham yaxshi boyigan, daromad ko'rayotgan, qonuniy biznes yuritayotgan kishilar ko'p. Ular hozir bu yerga kelib filial ochayotganlar juda ham ko'p. Bu yo'llar bor, ammo umuman olib qaraganda albatta o'sha konsullikdan viza olish oson bo'lmagani uchun ham Meksikadan kelish hal berib tugamaydi, davom etadi. Va bu masala hamisha dolzarb. Masalan, oxirgi 30-40 yil ichida Amerikaning eng og'riqli masalalaridan biri shu va bilasiz, bu mamlakatning har bir prezidenti immigratsiyani yengillashtirishni, uni tozalashni, uni isloq qilishni va'da qiladi, lekin bu va'dalar bajarilmaydi. Biden ham va'da bergan edi, lekin mana Biden paytida ham ko'ryapmiz, deportatsiya avjiga chiqadi, lekin
o'sha qonunlar o'zgarmagan, lekin baribir jarayon qiyin va mana hozir ham o'zingiz eshitdingiz, mutaxassisdan AQSh Meksika orqali kelish nihoyatda xavfli. Va yuzlab ming dollar to'lab kelayotganlar bor oilalari uchun har bir kishi boshiga agar hisoblaydigan bo'lsak 10-20 mingdan to'lab kelayotganlar va biz masalan kim bilan gaplashmaylik ekspertlar bilan asosan mana immigratsiya sohasida ishlaydigan advokatlar bilan ular bu yo'ldan bormang deb maslahat berishadi. Biz ochiqmiz siz bilan suhbatlashishga agar Meksika orqali kirib kelgan muhojirlardan bo'lsangiz, o'z hikoyalaringizni biz bilan baham ko'rmoqchi bo'lsangiz, biz hamisha shu yerdamiz, biz bilan bog'lanish juda ham oson. E'tibor uchun rahmat. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Fentanil balosi. Meksika orqali kirib kelayotgan narkotiklar. Bu doriga mukkasidan ketgan amerikaliklar. Xonadonlardan musodara qilinayotgan opioidlar. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi telekanalini tomosha qilyapsiz. Ko'rsatuvimizning ikkinchi qismida ham e'tiborimiz AQSh Meksika chegarasida. Xitoy orqali u yerdan Qo'shma Shtatlarga fentanil degan kuchli modda kirib keladi. Fentanil bu sun'iy sintetik opioid hisoblanadi, ya'ni og'riqni qoldiruvchi dori va Xitoydan kelayotgani ayniqsa o'tkir va mutaxassislarning aytishicha u geroindan 50-40 baravar kuchliroq va hozirda Qo'shma Shtatlar hukumati mana shu kontrabandaga qarshi kurashni kuchaytirgan. AQSh huquq-tartibot idoralari fentanil va unga aloqador moddalarning mamlakatga olib kirilishini cheklash bo'yicha sa'y-harakatlarini kuchaytirmoqda. Ushbu sintetik opioid og'riqni qoldirishda morfindan taxminan 100 barobar kuchliroq, hattoki bir necha milligrammi o'limga olib kelishi mumkin. The White House and the DEA worked together. Oq uy va giyohvand moddalarga qarshi kurash boshqarmasi 2019-yilda fentanilga o'xshash dorilarni man etgan. Xitoy ham bu moddalarning eksportini taqiqlashga rozi bo'lgan, deydi Logan Poli. Ammo internetda fentanilni noqonuniy ishlab chiqarish uchun ishlatiladigan prekursorlar savdosi avjida. Amerika ovozi kimyoviy moddalarning raqamli identifikatorlarini internetda qidirdi. Oddiy veb-saytlar, jumladan SoundCloud audio platformasida bu moddalarni yetkazib beruvchilar o'z kontaktlarini qoldirgani ma'lum bo'ldi. Matnli xabarlar orqali biz noqonuniy sotuvchilarning qanday ishlashi haqida bilib oldik. Hammasi Xitoyda joylashganini aytadi. Ular AQShda hukumat qattiq nazorat qiladigan va Xitoyda tekshiruv ostida bo'lgan prekursorlarni taklif qildi. Shuningdek, Amerikada nazorat qilinadigan yana bir kimyoviy moddani. Ba'zilari bu moddalarni AQSh orqali tarqatish qulayligini bildirib, bu davlatda omborlari borligini aytishadi. Paketlarni to'g'ridan-to'g'ri AQShga yetkazib berishga 3 hafta ketishi mumkin. Narxlar kilosiga 100 dollardan boshlanadi. Bitcoin bilan to'lash mumkin. Aniqlanishini bartaraf etish uchun, deydi sotuvchilar, paketlar ba'zida mushuk uchun yem deb markirovka qilinadi. Fentanil prekursorlari va boshqa sintetik preparatlar, ekspeditorlar, brokerlar orqali jo'natilmoqda. Yuk hujjatlariga qarasangiz, noqonuniy jo'natma bilan bog'liq savdo ma'lumotlariga qarasangiz, unda ishlab chiqargan Xitoy kompaniyasi ko'rsatilmagan, deydi tahlilchi. Noqonuniy sotuvchilarning da'volari yoki ular taklif qilayotgan kimyoviy moddalarning sifati haqida bir narsa deyish qiyin. Iste'molchilar uchun fentanil xavfi yuqori. AQSh kasalliklarini nazorat qilish markazi statistika bo'limiga ko'ra, fentanil va boshqa sintetik opioidlar dozasini oshirish natijasida 2022-yilda 75 ming amerikalik vafot etgan. If you go to the proper authorities, bu dorini qonuniy ishlab chiqaradigan tegishli organlarga murojaat qilsangiz, bu nomenklatura, bu raqamlar, kimyoviy moddalar nisbati to'g'ri taqsimlangan bo'ladi. Internetdan xarid qilishga kelsak, xaridor juda ehtiyot bo'lishi kerak. Chunki siz kutgan mahsulot bo'lmasligi mumkin, deydi doktor Compton. Xitoyning Washingtondagi rasmiylari Amerika ovozi savollariga yozma javob berar ekan, ularning mamlakati prekursor kimyoviy moddalarni qattiq nazorat qilishini bildirdi. Elchixona vakili Liu Pingyuga ko'ra, Xitoyda maxsus ro'yxatdagi kimyoviy moddalar uchun litsenziyalash tizimi mavjud.
2021-yilda ularni internetda sotishga uringanligi uchun 8000 kishi hibsga olingan. SoundCloud platformasi savollar ketidan postlarni o'chirib tashladi. Ammo mutaxassislarga ko'ra bu doimiy muammo. I think law enforcement needs to do something. Huquq-tartibot idoralari o'tmishda qilmagan bir ishni qilish kerak, ya'ni taktik razvedka ma'lumotlarini baham ko'rish. Chunki ijtimoiy media kompaniyalar yoki moliyaviy muassasalar bunday ma'lumotni tezkorlik bilan ishlab chiqa olmaydi. Hukumatning o'zi bu borada qiynalmoqda, deydi Chris Urban. Doktor Rahul Gupta Oq uyda giyohvand moddalarni nazorat qilish idorasini boshqaradi. Uning aytishicha, Biden ma'muriyati narkosavdogarlarga qarshi kurashish uchun turli tomonlar bilan hamkorlik qilyapti. We're taking the fight to the traffickers and the manufacturers and shippers. Ham savdogarlar, ham ishlab chiqaruvchilar, ham yuk jo'natuvchilarga qarshi kurash olib boryapmiz. Sintetik mahsulotlarning ta'minot zanjiri xaritasini tuzib, muammo aniqlangan alohida sohalarni ko'rib chiqyapmiz, deydi Gupta. Internetda topilgan kimyoviy moddalarning nimaligini tasdiqlay olmasa-da, uning idorasi topilgan ma'lumotlar va veb-saytlarni tekshiruv uchun huquq-tartibot idoralariga uzatishini ma'lum qildi. Veronika Iglesias, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun. Lukas Beyrer cherkov ishlarida faol yoshlardan edi. U bo'sh vaqtida suzish bo'yicha instruktor sifatida ishlagan va Seattle'dagi o'rta maktabning futbol jamoasi a'zosi ham bo'lgan. 16 yoshli bu o'spirin beli og'riyotgani haqida shikoyat qilgach, og'riq qoldiruvchi dorilarni qabul qila boshlagan. Avvaliga onasi bu narsaga jiddiy e'tibor bermadi. Ammo Lukas sinfdoshlaridan biri haddan tashqari doza tufayli vafot etgach, u o'g'li bilan bu mavzuda jiddiy suhbat qurdi. I talked to Lucas after funeral. Men Lucas bilan dafn marosimidan keyin gaplashdim. Lucas o'shanda tabletka sotib olayotganini bilmas edim. Men unga bu narsa nima ekanligini bilmayman, lekin men farzandidan ayriladigan onalardan biri bo'lishni istamayman deb aytdim. O'sha payt buning fentanil ekanini hech kim aytmagan ham edi, deydi ona. I'm not mom who loses a child. Oradan bir oy o'tgach Lucas kuchli og'riq qoldiruvchi vositani qabul qiladi. Tergovchilarning keyinroq aytishicha, u perkaset deb o'ylagan dori aslida fentanil bilan to'yintirilgan soxta tabletka edi. Then I heard that from his friends. Uning do'stlari bu fentanil bo'lishi kerak deb aytishgach, men nima u fentanil deb so'radim, deya eslaydi Olga. What is fentanyl? Kuchli og'riqni davolash uchun fentanildan foydalanishga ruxsat berilgan. Noqonuniy fentanil esa ko'pincha geroin yoki kokain bilan aralashtiriladi yoki Lukasni o'ldirganidek soxta tabletkalarga qo'shiladi. AQShning giyohvand moddalarini nazorat qilish agenti Jacob Galvanning aytishicha, laboratoriya tekshiruvlari 10 ta soxta tabletkadan 6 tasida fentanilning potensial o'limga olib keladigan dozasini aniqlagan. We show to our agents. Biz uni xodimlarimizga ko'rsatsak, farqini topisha olmaydi. Bu narsalar shu darajada yaxshi yaratilgan, deydi u. I honestly can think it can happen to anyone. Rostini aytsam, bu har qanday odam bilan yuz berishi mumkin, chunki fentanildan foyda juda katta va uni har qanday narsaga qo'shish mumkin. Faqat hamma bilish kerakki, bu narsalar ko'chalarda sotilyapti yoki tarqatilyapti, deydi Olga. O'lim holatlari oshishi ortidan maktablarda fentanil xavfi haqida maxsus dasturlar hamda undan zaharlanganda ishlatiladigan nalakson preparatlari taqdim etilmoqda. We think the earliest we Biz maktabga qanchalik erta borsak shuncha yaxshi bo'ladi. Agar ruxsat berishsa, boshlang'ich maktabdan kollejlargacha kirib borar edik, chunki bu tabletkalar qanchalik halokatli ekani haqida xabar berish juda muhim, deydi Galvan. AQSh sog'liqni saqlash va aholiga xizmat ko'rsatish departamenti ma'lumotiga ko'ra, giyohvand moddalarni suiiste'mol qilish bilan og'rigan 12 va undan katta yoshdagi odamlarning 90%dan ortig'i davolanmaydi. Lukasning oilasi fentanil xavfi haqida xabardorlikni oshirish hamda ko'mak uchun qayerga murojaat qilish bo'yicha ko'ngillilar guruhini yaratdi. Avtomat qurollar, 100 minglab dollar naqd pul va 27 kilogram fentanil. Bularning barchasi sintetik opioidlarga qarshi o'tkazilgan reyd paytida Seattle'dagi kvartiralardan birida topildi. Narkotiklarga qarshi kurash boshqarmasi maxsus agenti Jacob Galvanning aytishicha, fentanil ayniqsa kichik dozalarda qabul qilinganda xavfli. That amount will fit on the tip of a pencil. 2 mg fentanil miqdori qalam uchidek joyni oladi va u o'ldirish uchun yetarli doza, deydi u.
İçki xavfsizlik departamenti rasmiyisi Robert Hammer'ning aytishicha, bu giyohvand moddalar Arizona shtati orqali Meksikadan kelgan. Fentanilga aloqador moddalar, ularning xomashyosi, jihozlar va bo'yoqlar Xitoydan kelyapti, deydi u. Xitoy tashqi ishlar vazirligi rasmiyasiga ko'ra, Xitoy va Meksika o'rtasida noqonuniy fentanil savdosi yo'q. Ikki davlat o'rtasida narkotiklarga qarshi hamkorlik bo'yicha kanallar mavjud va har ikki tomonning tegishli idoralari ham yaxshi aloqada. Meksika Xitoydan kelgan noqonuniy fentanil qo'lga tushgani haqida bizga xabar bergani yo'q, deydi u. Oq uyning ta'kidlashicha, AQSh noqonuniy giyohvand moddalar ishlab chiqarishning oldini olish, ularning savdosi va moliyasini to'xtatish hamda jamoat sog'ligini himoya qilish maqsadida global koalitsiya tuzish harakatida. Biz juda ko'p amerikalik va kanadaliklarning hayotiga zomin bo'lgan sintetik giyohvand moddalarga qarshi kurashni kuchaytiryapmiz. Meksika bilan hamkorlikni oshirish va sintetik opioidlarga qarshi yangi global koalitsiya tuzish orqali fentanil kabi qotil dorilarni jamiyatimizdan yo'qotish ustida ishlayapmiz, dedi AQSh prezidenti Jo Bayden. Galvanning aytishicha, soxta tabletkalarni haqiqiysidan ajratish qiyin. Ba'zilari yosh iste'molchilarga jozibador ko'rsatish uchun kamalak ranglariga bo'yalgan. They use emojis as different codes. Ular emojilarni kod sifatida ishlatadi. Nimani va qancha xohlashingizni, narxini va qayerda uchrashishini, hammasini emojilar orqali gaplashish mumkin, deydi Galvan. Uning yana qo'shimcha qilishicha, jinoiy guruhlar o'z mijozlariga qotil fentanil tabletkalarini taklif qilishdan tortinmaydi. Chunki ijtimoiy tarmoqlarda bozor juda katta va yangi mijozlarni topish oson. Elizabeth. Kent Hay Seattle yaqinidagi Green River daryosi yoqasida joylashgan uysizlar manziliga 2 yildan beri qatnaydi. Maqsadi bu yerdagilarni davolanish uchun uysizlar markaziga ko'chishga ko'ndirish. Fentanil suiiste'moli bu yerda odatiy hol, eritilgan tabletkalarning hidi gulxan tutuni bilan aralashib ketgan. It's rare that I come across a person who's not using fentanyl. Bundan foydalanmayotgan odamni uchratishning o'zi qiyin. Bu odamlarni davolanishga jalb qilish ham mushkul, deydi Hey. Fentanilga qaramlik va uysizlik muammosini birgalikda hal qilish ba'zilar uchun bahsli masala. King okrugi kengashi a'zosi Sara Perry'ning aytishicha, ularning yechimi jamoatchilik ishtirokini talab qiladi. Washington universiteti tadqiqotchisi Caleb Banta Green'ga ko'ra, ijtimoiy va tibbiy xizmatlarni yaxshilash majburiy davolashdan ko'ra samaraliroq bo'ladi. Biz odamlarni davolanishga majburlashdan oldin ularga yaxshiroq davolanish xizmatlarini taklif qilishimiz kerak. Shunda ular davolanish uchun navbatga shoshiladi, deydi u. Bu arada Hey kabi faollar fentanilga qaram bo'lganlar bilan ishlashda va ularga yordam berishda davom etadi. Natasha Mazgavaya, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun. Azizlar, shu yerda dasturimizga yakun yasaymiz. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Dasturimiz davomida aytganimizdek, agar siz AQSh Meksika chegarasi orqali bu mamlakatga kirgan bo'lsangiz, bu o'z qissangizni biz bilan baham ko'rmoqchi bo'lsangiz, qulog'imiz sizda, biz bilan bog'lanish juda ham oson. Amerika ovoziga yozing, Twitterdamiz, Telegramdamiz, Facebookdamiz, Instagram va YouTubedamiz va biz sizdan kelgan xatlarga jiddiy qaraymiz. Kundalik xabarlar va tahlil bilasiz saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Vashingtondan siz bilan xayrlashaman. O'zingizga va oilangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik va xushxabarlar tilab qolaman. Amerika poytaxtidan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.